Ijodkorlar orasida men Muxlisa Ibragimovani ham ko'ryapman. Ulardan ham bir she'r eshitsak, marhamat. Muxlisaxon. Go'zal misollar yig'ilganday ekan. Hech bir izohim yo'q ko'nglimga. Mag'ribdan mashriqqa yilaveraman. Parvona borgandek munis o'limga. Begim, nega sizga kelaveraman? Holim parishondir, ixtiyorim yo'q. Ko'ksimda shamollar bir zum tinmaydi. Siyoh quriganmi, inmasmi nayson? Nahot bu yozuqda giyoh unmaydi? Nega bu ishora, nechuk imtiyoz? Karbalo dashtida bu nechuk ayyom? Begim, yuragimga to'lmoqda qasos. O'lsam ustingizdan qilurman davo. Meni ulfat qildi hazrati ayyom, behudud jilvalar qilur yodingiz. Osmonim yer bo'ldi, bardoshim to'zdi. Qurildi ko'zlarim olovli dengiz. Olamga o't ketsa, mendan ranjimang. Hech bir izohim yo'q ko'nglimga. Begim doringizga o'rlayveraman. Parvona bo'lgandek munis o'limga. Rahmat. Rahmat. Juda chiroyli qildik, rahmat. Salomat bo'ling, rahmat.